السلام علیکم برچه برچگه کمینه اسم شرفم حالا هنوز اصل تورسونوف و بو سیزنین نامه اللا قچان ازگرگن کنالینگیز بگندن اتبارن گرمنستان حیات نامه آستده فعالیت دوام اتدرامز دمک مزمون و ماهیت سخلان پالگن کنالمزده دائمی روشته گرمنی حیاتیگه دایر video lavhalarini va shuningdek nemis tiliga doir haftalik darslarni va nemis tilini o'rganishga bo'lgan tavsiyalarni doimiy ravishda berib borish maqsadimiz hali hanuz o'zgargani yo'q. Demak, bugun sizlar bilan birgalikda yangi bir rukunni boshlaymiz. Nemis tilini o'rganishga doir bo'lgan maslahatlar rukni deb atasak ham bo'ladi. Bugun birinchi maslahat yoki tavsiya. Bugungi tavsiya nimadan iborat? Ya'ni malakali yetuk chet tili ustozini aniqlash hamda ustoz bilan birgalikda chet tilini o'rgangan ma'qulmi yoki bir o'zim chet tilini o'rganishim qulayroqmi? Mana shu haqida demak qisqacha fikr almashamiz. Juda ko'pchilik so'raydi, nemis tilini bir o'zim o'rganaman, qancha muddatda o'rganishim mumkin? Nemis tilini ustozsiz o'rgansam ham bo'ladimi? Ya'ni nemis tili o'qituvchisiz o'rgansam ham bo'ladimi degan savollarga quyidagi demak video bilan javob bermoqchiman. Demak, birinchi savol, ustoz nega kerak? Buni anglab yetishimiz uchun ikkitagina misol keltiraman. Misol uchun siz uy qurmoqchisiz. Uy qurmoqchi bo'lsangiz, demak, kimni qidirasiz? Albatta, yaxshi bir usta topishga harakat qilasiz. Mahalla ko'ydan so'raysiz, kim yaxshi quruvchi? Kimning uyi chiroyli chiqadi? Mustahkam chiqadi va shu haqida fikr yuritasiz hamda eng yaxshi ustani olib kelib ishlatishni afzal deb bilasiz. Yoki bemor bo'ladigan bo'lsangiz, demak, yaxshi bir mutaxassis vrachni izidan tushasiz, tanish bilishlardan so'rab surishtirasiz. Chet tilini o'rganmoqchi bo'lgan kishi ham, demak, mana shu yuqoridagi ikki misoldagi kishilarga o'xshaydi. Demak, chet tili o'rganuvchisi o'ziga chet tili ustozini qidirib topadi. Xo'p. Til o'rganuvchi kishiga ustozni nima keragi bor? Bir o'zi til o'rganib olsa bo'lmaydimi? Albatta, bir o'zi til o'rganish mumkin, lekin bunda ayrim murakkabliklarga, ya'ni bu jarayonda ayrim murakkabliklarga duch kelishi mumkin. Ana shunday holatlarda demak, bir kishining yordami, ya'ni ustozning yordami juda ham katta o'rin tutadi. Chunki til o'qituvchisi, ya'ni ustoz til o'rganishni sir sanoatlarini juda yaxshi biladi. Bundan tashqari u o'zi tilni o'rgangani uchun juda katta tajriba maktabidir. Qaysi mavzuni qanday o'rganish osonligini u juda yaxshi biladi. Qaysi so'zlarni o'rganish kerakligini, demak, u juda yaxshi biladi va bu borada juda katta tajribaga ega bo'ladi. Ya'ni uni o'zi chet tilini o'rganganligining o'zi katta bir maktabdir. Xo'sh, bundan tashqari chet tili o'qituvchisi, demak, oliygohda o'qigan va u mana shu mutaxassislikning egasidir. Shu sababli bizga albatta chet tili ustozi hamrohligi kerak bo'ladi. Xo'p, bizga demak chet tilini o'rganishimizda chet tili ustozlari ko'mak bera olar ekan. Lekin ularning soni juda ham ko'p. Qanday qilib nemis tili o'qituvchilarini, umuman chet tili o'qituvchilarini saralab olishim mumkin? Menga eng ma'qulini qanday topishim mumkin degan savol, demak, bizning ikkinchi savolimiz bo'ladi.
Demak, buni biz ikki vaqt mobaynida aniqlashimiz mumkin. Birinchisi darslardan avval va ikkinchisi darslar mobaynida. Eng birinchi bo'lib, demak, darslardan avval chet tili o'qituvchisini qandayligini bilishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun nimalar qilamiz? Buning uchun albatta tanish bilishlardan so'raymiz. Tajribasi bor kishilardan so'raymiz. Falon ustoz yoki qayerda yaxshi bir chet tilini o'rgatuvchi ustoz bor. Tajribasi borlar albatta sizga bu haqida ma'lumot berishadi. Ikkinchisi, demak, bundan keyingi qadam esa aynan o'sha ustoz bilan suhbat qilish. Suhbat mobaynida albatta siz u haqida ko'plab ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Xo'p. Suhbat mobaynida eng kerakli narsalardan biri, misol uchun, malakali ustoz o'quvchini hech qachon o'ziga jalb qilmaydi, ya'ni o'ziga og'dirishga harakat qilmaydi va sizni tekshirmasdan turib, sizni sinamasdan turib quruq va'da bermaydi. Ya'ni sen bilan birgalikda bir oy yoki ikki oyda yoki uch oyda falon til darajasiga yetishamiz deb sizga quruq va'da bermaydi. Chunki bu borada murakkabliklar bor, ya'ni har bir o'quvchi o'ziga xos, individual shaklda o'qiydi. Kimdadir ma'lumotni qabul qilish tezroq bo'lsa, kimdadir sustroq bo'ladi. Yana kimdir xotirasida so'zlarni tez vaqtda, ya'ni oz muddatda saqlab qolsa va uzoq muddatga saqlab qolsa, kimlarnidir xotirasi bunda pand berishi mumkin. Shuning uchun yaxshi bir yetuk mutaxassis kishi avval sizni testdan o'tkazadi. Xo'p, bundan keyin suhbatda chet tili o'qituvchisi, ya'ni ustozi sizdan nima maqsadda tilni o'rganayotganingizni so'rashi kerak, chunki balki siz shunchaki sayohat uchun o'rganayotgan bo'lsangiz, murakkab mavzularga o'tishga umuman hojat qolmaydi va o'qituvchi uchun bu yo'nalish sizga mos materiallarni tanlash uchun katta bir yordam bo'ladi. Shu sababli albatta yetuk malakali ustoz o'quvchilar haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lishi kerak. Agar siz Ausbildung qilmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, demak sizning darajangiz aniqlandi, B1 hamda B2 darajasiga erishishingiz kerak va qaysi sohada Ausbildung qilishingizga qarab, demak darslarda imkon qadar mana shu kasbga doir so'zlarni va kontekstni, ya'ni matnlarni berib borishni mo'ljal qilish kerak. Xo'p, agar tilni universitetda, ya'ni oliygohda o'qishni niyat qilib o'rganayotgan bo'lsangiz, u holatda demak yuqori darajadagi til bilimini olishingiz kerak bo'ladi va mana shunga ko'ra o'qituvchi kerakli materiallarni tayyorlaydi. Ana u maqsadingizni bilgandan keyin mana shu maqsadga mos ravishda, agar shunchaki sayohat, shunchaki o'rganmoqchi bo'lsangiz, demak oddiygina bir test qilib o'tkazadi yoki suhbat Ausbildung uchun bo'ladigan bo'lsa, demak bunga bir ozgina murakkabroq darajadagi test bilan oliygohga kirmoqchi bo'lsangiz, demak sizni layoqatlaringizni hisobga olib, demak til o'rganishdan avval qanchalik bilishingizni tekshirib ko'rish kerak. Chunki fan tilida bu narsani learner analyze deyiladi, ya'ni o'quvchini tahlil qilish dars boshlanishidan avval. Mana shu narsalarni demak mutaxassis kishi oldindan qilib ko'rishi kerak. Ya'ni bu
o'zining ish faoliyatini osonlashtiradi va ko'zlangan maqsadga osonroq kelishga bir kafolat sifatida xizmat qiladi. Xo'p. Til o'rganishdan oldingi bilimlar va layoqatni o'rgangandan keyin ana o'qituvchi siz bilan birgalikda, demak, til o'rganish muddatini ana undan keyin belgilashi mumkin bo'ladi. Ya'ni, demak, sen bilan birgalikda yoki mana shu doiradagi kishilar bilan birgalikda tilni bir oyda mana shu darajagacha, ikki oyda mana bu darajagacha o'rganishimiz mumkin ekan degan fikrni ayta olishi mumkin bo'ladi. Ya'ni ana shu suhbatdan keyin, ana shu sinovlardan keyingina sizga aytishi mumkin. Bu narsani, demak, nemis tilida Einstufungstest deymiz. Ya'ni o'sha darslar boshlanishidan oldin nazorat ishi olinadi, test sinov o'tkaziladi. Mana shu sinovga ko'ra sizning bilim darajangiz va layoqatlaringiz baholanadi. Ana endi darsga kirishni boshlaganingizdan keyin esa dars mobaynida ham o'qituvchining qandayligini bilib olishingiz mumkin. Bunda dars tili eng birinchi kriteriyalardan biri hisoblanadi. Va bu hozirgi kunda chet tilini o'rganayotganlarning juda ko'pchiligining xatosi chet tilini o'zbek tilida o'rganishlaridadir. Ya'ni chet tilini o'rganayotgan kishi, bizning misolimizda nemis tilini o'rganayotgan kishi darsda nemischa so'zlashishni o'rganishi uchun nemischa so'zlashishi kerak va bunda ustoz eng birinchilardan bo'lib namuna sifatida sizga, demak, nemischa so'zlashi kerak va darsni imkon qadar nemis tilida o'tish kerak bo'ladi. Tushunmagan joylaringizda yoki qiyinchilik holatlaridagina o'zbek tilidan foydalanish mumkin. Aksar hollarda imkon qadar siz nemischa eshitishingiz va nemischa eshitganlaringizni, ya'ni chet tilida eshitganlaringizni anglashingiz kerak bo'ladi va bu narsa asta-sekinlik bilan, bu bilim va ko'nikmalar asta-sekinlik bilan rivojlanib boradi. Shuning uchun dars tilini birinchi o'rinda, demak, nemis tilida bo'lishiga ahamiyat qaratishingiz kerak. Bu noldan boshlab. Asta-sekinlik bilan soddadan, demak, yuqoriga qarab ketayotganimizda mana shu holatda, demak, nemis tilini o'rganishimiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari yana ahamiyat berish kerak bo'lgan narsa o'qituvchi dars mobaynida har bir o'quvchiga, demak, alohida-alohida yondosha olayaptimi? Biz yuqorida aytdik, har kim har xil o'rganish turiga bo'linadi. Kimdir tinglab osongina o'rganadigan bo'lsa, kimdir, demak, o'qigan narsasi ko'proq xotirada qoladi va o'rganadi. Yana kimdir bir o'zi o'rganishni xohlasa, kimdir boshqalar bilan muloqot qilganda, demak, ko'proq ma'lumotni o'zida saqlab qolishi mumkin. Kimdir ko'rgan narsalardan, misol uchun rasmlar yordamida o'rganishi oson bo'ladi. Demak, yaxshi bir yetuk mutaxassis kishi mana shu narsalarni kuzata oladi va inobatga olib o'z darslarida, demak, tatbiq etadi. Eng katta narsalardan yana biri dars nemis tilida bo'lgandan tashqari kommunikativ tashkil qilingan bo'lishi kerak. Ya'ni har bir darsda savol-javob va kichik dialoglar, mini-dialoglar ijro etilishi kerak. Agar mana shu narsalar bo'ladigan bo'lsa, demak, sizda so'zlashish qobiliyati asta-sekinlik bilan rivojlanib, demak, ko'zlagan maqsadingizga yetishingiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari, demak, yaxshi bir o'qituvchi darslarini albatta qiziqarli tashkil qiladi
Bu narsa uning metodik bilimlariga bog'liq. Darslarni demak har xil usullardan foydalanib, sizni qiziqtirib dars o'tadigan bo'lsa, albatta bu uning sifat belgisi hisoblanadi. O'ylaymanki, bugungi video bilan yaxshi bir ustoz topishingizda bir oz bo'lsa-da ko'makdosh bo'la olaman. Agar mana shunday bo'ladigan bo'lsa, yordamim tekkan bo'lsa, juda ham xursandman. Boshqa bir savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, kommentariyalarda qoldiring va men bu savollarga albatta javob berishga harakat qilaman. Germaniston hayoti bilan birga bo'ling. Agar obuna bo'lmasangiz, obuna tugmasini bosib qo'ying va do'stlaringiz bilan bo'lishishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.